Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun siz bilan keyingisi kontakt tarmoq fanidan keyingisi mavzuni qarab chiqamiz. Bugungi mavzumiz kontakt tarmog'iga ta'sir qiluvchi yuklamalarni hisoblash. Bugun siz bilan 6 ta savol qarab chiqamiz. Dastlabki qoidalar: sim og'irlik kuchidan tashiladigan yuklanish, muzlik va muz yuklamalari, shamol va shamol yuklamalari, havo harorati va hisob-kitob rejimlarini va natijalovchi yuklamalar. Kontakt tarmog'i simlariga ta'sir qiladigan kuchlar liniyaning uzunligiga bo'yicha teng munosabligiga taqsimlangan bo'ladilar. Shunda kuch ta'sirini quyida yuklama deb aytamiz va uni intensivlik, ya'ni kuch bilan uzunlik birligiga teglashtirilgan kuch bilan ta'riflaymiz. Uning o'lchash birligi kilonewton metrga. Elektr uzatish havo liniyalarini hisoblashda kuch birligining uzunlik birligi va sim kesimi yuzasining munosabatiga teng bo'lgan solishtirma yuklama tashuvchisini qo'llaydilar newton metr kubometrda. Erkin osilgan yoki biror murakkab tizim tarkibiga kirgan simga umumiy holda vertikal va gorizontal yuklamalarga bo'lanadigan yuklamalar ta'sir ko'rsatadilar. Vertikal yuklamalarga sim, turli qisqichlar, uning ostida hosil bo'lgan muz og'irligi kuchi yuklamalarni kiradi. Simga shamolning ta'siri odatda gorizontal yuklama deb hisoblanadi. Osma va tog' qabul qilgichining o'zaro ta'sirini o'rganishda shamol yuklamasi gorizontga burchak ostida ko'rib chiqiladi. Bu holda yuklama vertikal tarkibiy qismiga ega bo'ladi. Muayyan haroratda simning tortilishi vertikal va gorizontal yuklamalarning birgalikda ta'sirga bog'liq. Shu sababli hisob-kitoblar uchun teng ta'sir etuvchi natijaviy yuklama deb nomlangan yuklama aniqlanib, u mazkur tarkibiy bo'laklarning geometrik egindisiga barobar bo'ladi. Kontakt tarmog'i va havo liniyalarining oraliklari sim va konstruksiyalari uzunligini hisoblash uchun iqlimiy sharoitlar rayonlashtirish kartalari va normalarga muvofiq o'rnatiladi. Zarur hollarda ularga inshoot joylashuv zonasidagi shamol tezligi, muz hosil bo'lish sur'ati va sijligi, havo harorati ustidan qubillik kuzatuv materiallariga ishlov berish natijalari asosida aniq kiritadilar. Normallardan chiqish har bir alohida holda asoslab beriladi. Kontakt tarmog'ining hisob-kitobida eng katta me'yoriy ma'nolar shamol tezligi, muz devorining yog'inligi va havoning eng katta kuyin haroratiga oid eng katta normativ ko'rsatkichlar ularning 10 yilda bir marta takrorlanishidan kelib chiqish aniqlaydilar. Elektr uzatish liniyalari uchun iqlimiy sharoitlarning eng noxush berikuvchi takrorlanishi liniyalarning kuchlanishiga bog'liq ravishda qabul qiladilar. Shamol tezligi va muz devorining qalinligi eng katta normativ ko'rsatkichlar 500 kilovoltgacha kuchlanishni havola liniyalarining uchun ularning 15 yilda bir marta qolgan barcha boshqa liniyalar uchun 10 yilda bir marta makrolanishidan kelib chiqqan aniqladilar. S
Simning og'irlik kuchi vertikal va doimiy ta'sir qiladigan yuklamalar hisoblanadi. Bu yuklamaning intensivligi simning chiziqli chizligi bilan belgilanib, u tegishli standart ma'lumotlarga keltiriladi. Chiziqli chizlik bu simning 1 metr uzunlikka taqsimlangan og'irligi. Tayanch orasidagi simlarda bir necha qisqich va turli xil detallar mavjud. Hisobni soddalashtirish uchun ularni og'irlik kuchi qo'shimcha bir tekis tekislangan yuklama ko'rinishiga hisobga oladi. Ustoz ovoz chiqdi. Yomon eshitilyaptimi? Bir hozir uzilib qoldi-da ozgina. Mayli, davom etamiz. Muzlik va muz yuklamalari. Kontakt tarmog'i va havo liniyalari, simlari va konstruksiyalarida muz hosil bo'lishi odatda nabarqaror ob-havoda illik havo birdan sovib ketganida, tumanli havo yoki sovuq yomg'ir yoqqan paytida kuzatiladi. Muzli hosillarning asosan 3 turi farqlanadi. Zichligi 600-900 kilogram metr kubda teng bo'lgan zich va qattiq tiniq yoki yarim shaffof moddada. Bulduruq zichligi 20 dan 100 kilogram metr kubga teng bo'lgan kristalli gar. Muzlik va buldurukning ustma-ust qatlamlanishi tufayli yuzga keladigan aralashma. Aralashma zichligi 200 dan 600 kilogram metr kubda. Muzlik, bulduruk va aralashma asosan 10-15 gacha, ba'zan 20-25 metr sekundida tezlik bilan ezgan shamolga xosal bo'ladilar. Sim shamolining yo'nalishiga taxminan perpendikular bo'lgan paytida muz hosillari shamolli tomondan yuzga keladilar. Zanjirli kontakt osma tutib turuvchi tros va kontakt simlarining tor orqali balandligi simlarning burilishiga to'sqinlik qiladi. Simlarda eng katta kuchlanish muz yuklamalarini havoning past harorati va shamol ta'siri bilan birga qilganida yuzga keladi. Ana shu barcha hodisalar tusodifiy tuzga ega bo'lganligi sababli ularning o'zaro to'g'ri kelishi ixtiyomolini belgilash uchun bir necha soatdan bir oyga qadar davom etadigan simlarda muzning saqlanish muddatini bilish kerak. Ammo aksariyat payt muz simda 1 dan 3 sutka davomida turadi. Bulduruq nisbatan kamroq bordoshli bo'lib, ammo u ham xavfli, chunki osonlik bilan muz qatlama bilan qoplanadi. O'zbekiston hududi muzlik devori qalinligi ko'ra 4 hududiga bo'linadi. Bitta geografik hudud ichida muzlikni farqli tumanlar joylashishi mumkin. Ko'p yillik kuzatuv natijasida O'zbekiston hududining muz devori qalinligi bo'yicha rayonlashtirish xaritalar tuzildi. Muzlikning intensivligi sim diametriga bog'liq. Uni turli diametrli simlarda aniqlab, devorning normativ qalinligini koeffitsentlarga ko'paytirish zarur. Muzlik intensivligi va takrorlanuvchiligiga uning dengiz sohidan joylashuv balandligi katta ta'sir ko'rsatadi. Joy naqadar balandroq bo'lsa, muzlik shuncha kuchli va tezroq hosil bo'ladi. Xuddi shunday ta'sirni simlarning yerga yuzasidan balandligi ko'rsatyapti. Shuning uchun devor qalinligi kerakli koeffitsentga ko'paytirish kerak.
Agar tadqiqot va kuzatuvlar orqali muz qatlamasi xususida olingan ma'lumotlar mavjud bo'lsa, muz devori qalinligi aynan shu ko'rsatkichlar asosida qabul qilinadi. Muz devorining qalinligi 15 yilda bir marta takrorlanadi deb faktik ma'lumotlar natijalarga ishlov berish orqali aniqlaydilar. To'q va baland past joylarda tadqiqot va kuzatuvlar chog'ida muz devori qalinligiga aniqlik kiritish tavsiya etiladi. Chunki bunday yerlarda muz hosil bo'linishi relyefning ta'siri hisobga olinishi shart. Aloqada tumanlarda muzlik devori qalinligi faktik nazoratlar bo'yicha 1 mm'ga qadar yaqinlangan holda qabul qilinishi mumkin. kilovolt kuchlanish havo liniyalari muzning qamida 10 mm qalinligiga bilan barcha qolgan liniyalar 5 mm qalinligi bilan hisoblanishi kerak. Muzlik yuklamasi muz og'irligi kuchi bo'lib, yo'nalishiga ko'ra vertikal harakat qilish vaqtida ko'ra qisqichka muddatli hisoblanadi. Kontakt simi muntazam ravishda to'q qabul qilgich va muzlikni bartaraf qilish chorali amalga oshirilishi tufayli boshqa simlarga ko'ra ancha qulay sharoitda joylashganligi sababli uning hisobi uchun tutib turuvchi trosga nisbatan muzlik devori qalinligi 2 barobar kam deb olinadi. Muzlash yuklamasini hisoblashda kontakt sim diametri uning balandligiga va eng o'rtacha qiymati deb qabul qilinadi. Muzlik yuklamasini aniqlashda mikro iqlim xususiyatlari ta'sirini qanday hisobga olish shart. Kontakt tarmog'i katlovanlar, tor vodiylar, zich qurilish binolar joylarda o'rmon massivlari yoki daraxt binolar balandligiga kontakt simning balandligidan yuqori bo'lgan joylarda va nihoyat chuqurligi 6 metrdan ortiq bo'lgan o'ralarda bu ko'rsatkich 25% ga kamaytirib olinadi. Shamol tezligi tasodifiy qattiqlik bo'lib, taqsimot egri chiziqli bilan tavsiflanadi. Odatda bo'lgani qabi muayyan ko'rsatkichning eng katta ko'rsatkichga yaqinlashishi bilan uning ehtimolligi kamayadi. Kontakt tarmog'i qurilmalarini hisoblash uchun 10 yilda bir marta takrorlanadi. Shamol tezligiga olinadi. Uzoq kuzatuv asosida O'zbekiston hududining normativ shamol tezliklari bo'yicha yoki shamol tezliklari bo'yicha rayonlashtirish xaritalari ishlab chiqilgan. Rayonlashtirish xaritasidan foydalanishda tumanlar chegarasiga yaqin bo'lgan 100 km kenglikdagi palasa uchun tezlik yoki bosim ko'rsatkichining eng kattasi olishi kerak. Shamol tezligi bosimi paskal tegishli normativ tezlik bilan harakatlayotgan 1 metr kub havo kinetik quvvatiga muvofiq keladi. Foydalanish sharoitida shamol tezligi metr sekundada o'zgaruvchan bo'lgan sababli shamol yuklamasini aniqlash uchun hisoblash formulasi quyida ushbu tavsiyanoma bilan birga keltirilgan. Bu holda shamol yuklamasi ekranda berilgan formuladan hisoblanadi.
Tayanchga shamol ta'sirini hisoblashda CX qiymati silindr simon tayanch uchun 0.7, yassi shamol tayanchlari uchun 1.4 deb olinadi. Shamol tezliklari uchastka uzunligi bo'ylab joy, himoyalanganlik, kundalang profil va boshqa parametrlarga bog'liq ravishda o'zgaradi. Baland ko'tarmalarda shamol tezligi ancha kuchaydi. Ko'tarmaga qadar paralel qolgan tok liniyalari chunki eng yuqori joyga yaqin kelib, bir-biriga yaqinlashib, bu shu yerda shamol tezligini ortishiga olib keladi. Shuning uchun 5 metrdan balandligi ko'tarmalarda joylashgan kontakt tarmog'iga shamol yuklamasini aniqlashda tezlik ortishi shamol tezligiga oshib beruvchi koeffitsient kiritish orqali hisobga olinadi. Joylar uchun tushunarli ifodalangan bilan tezlanish shamolning o'xshatma bo'yicha joy bilan shamol yuklarining aniqlash manbaida tezlik shamolning 12% tez yurar bosimiga 25% ko'paytirilar himoyalangan o'rinlar uchun 5% tez yurar bosimiga 10% kamaytiryaptilar. Havo harorati. O'zbekiston hududi standartga muvofiq sovuq 1-chi, muttadil 2-chi, illik nam 3-chi va issiq 4-chi iqlim zonalarga bo'lingan. Zonalar tumanlarga bo'linadi. Sovuq, sovuq, o'rta sovuq 1A va sovuq 1B. Muttadil sovuq 2A va muttadil illik 2B. Tumanlar va boshqalar. Tumanlar o'z navbatida namgarchiligini bo'yicha farqlanadi. Harorat standartida tuman uchun o'rtacha ham eng yuqori, ya'ni tuman chegarasidagi eng murakkab sharoitlarga muvofiq haroratlar keltirilgan. Har bir tuman uchun alohida geografik punkt ajratilgan. Harorat o'zgarishi ehtimoylik nuqtai nazaridan baholanadi. Sutkalik va har soatlik o'rtacha haroratning interval 5 gradus bo'yicha taqsimoti asosida haroratning taqsimlanish egri chiziqini ko'rish mumkin. Absissa o'qi haroratini ko'rsatsa, ordinata o'qi esa oldindagi soatlar miqdorini ko'p yillar uchun o'rtacha ko'rsatadi. Harorat taqsimoti normal qonun tomonidan barcha tumanlar uchun yetarli aniqlik bilan sovuq va juda sovuq tumanlar uchun taxminiy ravishda bayon etilishi mumkin. Masalan, 0.9999 bilan ta'minlangan harorat minimum so'nggi tumanlar uchun 10 gradusgacha, barcha qolgan tumanlar uchun 5 gradus xatolik berishi mumkin. Maksimum harorat esa 0.99 ta'minlanganlik bilan mos ravishda 4 gradus va 2 gradus. Har soatlik harorat taqsimoti muttadil sovuq, muttadil illik tumanlar uchun quyidagi parametrlar bilan tavsiyalanadi. O'rtacha ko'rsatkich mos ravishda 4.5 va 9.5 gradus. Standart og'ish 12 gradus va 10
u 1 gradus. Asimetri koeffitsenti har iki xil tomonlarda -0.2 gradus va ekses koeffitsenti 0.5 gradus va -0.8 gradus. Zaruriyat tegishlanida standartda keltirilgan parametrlar bo'yicha harorat taqsimotini nisbatan aniqroq qonunlarini xususan sovuq tumanlar uchun ham tanlab olish mumkin. ...60-80 yil davomida kuzatishlar natijasida qayd qilingan illik minimum va maksimum haroratlar ham e'tiborga loyiq. Illik minimum unga teng va pastroq va maksimum unga teng va pastroq ko'rsatkichlari 0.05 va 0.1 ta'minlanganlik bilan o'rta hisobga mos ravishda 20 va 10 yilda bir marta takrorlanishi mumkin. Aytish kerakli, havo harorati bevosita quyosh radiatsiyasidan himoyalangan soyadagi maxsus psixometrik butkada 2 metr balandlikda o'rnatilgan termometr yordamida kuzatiladi. Rezervuari yaramida tuproqqa ko'milgan simobli termometr orqali olingan haroratning mutlaq maksimum ko'rsatkichlari quyosh radiatsiyasi ta'sirida ortiqcha qizib ketish ehtimoli xususida ma'lum tushuncha beradi. Sim tortilishi harorat pasayishi bilan kuchaydi va eng past harorati eng yuqori bo'ladi. Simda muzlash hosil bo'lgan ham uning tortilishi kuchaytiradi. Shuning uchun sim mahkamligi aynan shu ikki rejim uchun hisoblanadi. Harorat ko'tarilishi bilan sim osilishi strelkasi kattalashadi va uning yergacha bo'lgan masofasi kamayadi. Simda muz hosil bo'linishi ham xuddi shunday oqibatlar keltirib chiqaradi. Shu rejimlardan biri sim gabaritlarini aniqlashda hisobiy yer yuzasidan bo'lgan masofa sifatida tanlab olinadi. Demak, kontakt tarmog'i va havo liniyasi loyihalashtirilganda barcha ehtimoliy hisob rejimlari uchun vertikal va gorizontal yuklamalarning uchta birikmasi, sim og'irlik kuchi va shamol, muz bilan qoplangan sim og'irligi va shamol, sim og'irligi kuchi. Sim hisobiy vertikal va gorizontal tarkibiy qismlarda geometrik yig'indisiga teng bo'lgan natijaviy yuklama bo'yicha amalga oshiriladi. Sim og'irligi kuchi va unga shamol ta'siri yuklamalari yo'nalishi to'g'ri burchak hosil bo'lganligi tufayli shamolda va muz bilan qoplangan simga shamol ta'sir paytida natijaviy yuklama ko'rsatkichlar formula bo'yicha hisoblab topish mumkin. Agar qo'shimcha yuklamalar shamol bilan muz va kuchi shamol bo'lmasa, simga faqat sim og'irligi yuklamasi ta'sir qiladi va natijaviy yuklama sim og'irligi yuklamasiga teng bo'ladi. Shu bilan bizning mavzumiz oxiriga yetdi. Siz uchun 7 ta nazorat uchun savollar beriladi. Savollar ekranda ko'ryapsiz. Значит, yana shu mavzu bo'yicha ma'ruza modulda joylashtirilgan bo'ladi. Yana boshqa talab o'rganishingiz mumkin. Так. Ruslan yomon ishlayapti vabshe. Tushunmadim savolni.
Mayli bo'lmasa, sizda chat bor, mana shu modulda spetsial modulda ham chat bor. Agar qanaqa savollar bo'lsa, qo'lchoq internetimiz ancha yaxshi emas. Qanaqa savollar bo'lsa, shu bo'yicha menga savol berasiz, men sizga javoblarni yana qaytarib beraman. Shu bilan uchrashamiz, siz bilan xayrlashaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Rahmat, ustoz.